25-chi trek. Ichkariga Patti Leonard bilan Bentham Lyons kirib kelishdi. Ularning yuzidan qirmizi nimchasini kafti bilan silab, yuzini burishtirib, Tom Rochford qadam ranjida qildi. Hurmatlarim sizga, Mr. Bjorn. Hurmatlar sizga, gentlemanlar. Ular taxtamiz oldida to'xtashdi. Kim qo'yadi? So'radi Patti Leonard. Kim qanday bilmayman, ammo mening mazam yo'q, javob qildi Flin uzun burun. Mayli, nima ichamiz? So'radi Patti Leonard. Men zanjabilligidan ichaman, dedi Bentham Lyons. Nima? Xitob qildi Patti Leonard. Qachondan beri bu shunday bo'lib qoldi? Onasini yemsin. Senchi Tom, kanalizatsiya qanday ishlayapti o'zi? So'radi Flin uzun burun stakandan qoplab. Tom Rochford javob o'rnida qo'lini ko'ksiga bosib, baland ovoz chiqarib hiqqilladi. Bir stakan suv bera olmaysizmi, Mr. Bjorn? Iltimos qildi u. Bajonidil, ser. Patti Leonard hamshishalariga sarasof soldi. Shu ham ish bo'ldimi? Dedi u. Men nimaga ichkilik qo'yayotganimni ko'rib qo'ying. Suv bilan zanjabil emish. Oyog'indagi porsilloqdan aroq shimib oladigan bo'z yigitlar shundoq deb o'tirsa. Mana buning qo'ynida oltin kubok otining qandaydir qog'ozi bor. Zarba aniq. Nima? Muskatmi? So'radi Flin uzun burun. Tom Rochford o'z stakaniga buklangan bir qog'ozdagi oq kukunni soldi. Dardisar qorin, dedi u stakanni ko'tarishdan oldin. Soda yengil qiladi, maslahat berdi Dave Bjorn. Tom Rochford bosh silkib suvni ichib yubordi. Rostdan muskatmi? Men miq etmayman, ko'zini qisdi Bentham Lyons. O'zim bu ishga halol 5 shilling tikdim. Hey, axir odammisan? Bizga ham ayt, jinurgur, dedi Patti Leonard. O'zing kimdan bila qolding daro? Mr. Bloom eshik tomon yo'nalarkan salomlashish yo'sinida uch barmog'ini yuqori ko'tardi. Ko'rishguncha, dedi Flin uzun burun. Boshqalar o'girilib qarashdi. Mana u kishidan bildim, deb shipshidi Bentham Lyons. Tufi, ichirg'anib dedi Patti Leonard. Mr. Bjorn. Ser. Xo'p, demak bizga ikkita Jameson viskisining kichkinasidan bering. Yana zanjabilli, takalluf qildi Dave Bjorn. Ana, dedi Patti Leonard. Yosh bolalar so'radigan so'rg'ich ham bo'lsin. Mr. Bloom Dawson Street tomonga ketib borar, tilini yugurtirib tishlarini tozalashga urinardi. Ismaloqqa o'xshash parcha yopishdimikan? Rengin nurlari bilan ko'rsa bo'lgay. Duke Lane'da ochko'z it terer tosh yo'l ustiga irganch suyaklar va tog'aylar qorishmasini qusib, keyin yana sulloqlik bilan ularni yeyishga kirishdi. Ochko'zlik balosi. Ichimizga to'la to'kis yutib, yana rahmat aytib qaytarib tashlaymiz. Avvali shirinlik, keyin shuning o'zidan gazak. Mr. Bloom o'zini ehtiyotlab naridan o'tdi. Chaynovchi maxluqlar. Ular yuqori jag'larni ishlatadilar. Qiziq. Ana u Tom Rochford o'zining ixtirosi bilan biror nimaga erisharmikin? Ana u Flinga tushuntiraman deb o'lib bo'ladi. Unga esa ichiga yutib tursa bas. Orriq Erraimning bo'g'zi uluq. Maxsus bir zal yoki boshqa bir joy qilinsa-ki, unda ixtirochilar bo'sh vaqtlarida o'z ixtirolarini qilsalar. Rost, unda barcha miyasi ayniganlar u yerni egallab olishadi. U har bir taktning oxirgi notalarini tantanavor aks sado bilan cho'zib, xirgoyi qila boshladi. O, Don Juan, ziyofatingga taklif etding meni. Endi biroz yaxshiman. Burgund sharobi odamni xursand qiladi.
Mayni kim birinchi bo'lib o'ylab topgan? G'am anduhga botgan biron jigar so'xtadir. Maslik, martlik. Hozir milliy kutubxonaga borib, anov kilkinni topishim kerak. O'yla Millerning vitrinalarda top-toza yaraqlab turgan, o'z vaqti soatini kutayotgan unitazlar, vannalar hamda hojatxonalar asbob-anjomlari uning xayollarini joyiga tushirdi. Ha, buni qilish mumkin. Boshdan oyoq kuzatsa bo'ladi. Gohida bexos yutib yuborilgan igna bir necha yildan so'ng qaysidir qobirg'aning tagidan chiqib qoladi. Butun a'zoi badaningni aylanib yuradi. Safro va Hiltning harakatlari o'zgaradi. Qora taloq, jigar zirillaydi. Meda shirasi xuddi rezina quvurlar kabi ichaklar aylanasi. Faqat avtoda qariya ichak chavog'ini hammaga ko'rsatib tikka turishi kerak bo'lardi bu vaqtda. Ilm fanning ravnaqi uchun. Nima degani ekan Teko? Ehtimol bugun kechqurun deganidir. O, Don Juan ziyofatinga taklif etding meni bu kech. Taram, tararam. Yaxshi chiqmayapti. Ključi, agar Nanetsini 2 oyga qo'ndirolsam, bu misol uchun 2 funtu 10 yoki 2 funtu 8 bo'ladi. Haynsning qarzi 3. 2 yu 11. Preskot Nilxonasining furgoni turibdi xovana. Agar Billi Preskotning reklamasini qilib berolsam, bu 2 yu 15. Hammasi bo'lib 5 giney. Omad kelganga o'xshaydi. Moliga anov shohi ichki ko'ylaklardan birini bog'ichilariga mos qilib ilib bersam soz bo'lar ekan. Bugun. Bugun o'ylab o'tirma. Keyin janub safari. Ingliz dengiz kurortlari bo'ylab yurilsa, buning nimasi yomon? Brighton, Margate. Oy nuri yog'ilgan Gavan. Uning ovozi dengiz uzra suzadi. Xo'v o'sha sohil go'zallari. Jon Longning pivoxonasi ro'parasida bir daydi devorga suyanib mudraydi. Og'ir o'y surib, so'g'al barmoqlarini tishlaydi. Mohir usta ish qidirmoqda. Bahosi qimmat emas. Odmi taomlarga qanoat qiladi. Mr. Bloom Catherine Gray qandolatxonasining sotilmagan tortlar qo'yilgan vitrinasi oldida burchakka qayildi-da Hazrat Thomas Connellaning kitob do'konidan o'tdi. Nega men katolik cherkov bilan aloqani uzdim? Qush uyasi. U yerda barcha ishlarni xotinlar qo'lga olishgan. Aytishlaricha, kartoshka hosili bo'lmagan yili ular yo'qsillarning bolalarini protestantlikka o'tishlari uchun suyuq ovqat bilan boqishgan. Undan narida yana bir jamoa bor. U yerga qashshoq yahudiylarni nasroniylikka o'tkazish uchun papa borgan. O'sha bitta tuzoq. Nima uchun biz katolik cherkov bilan aloqamizni uzdik? Ko'zi ko'r yigitcha yo'lka chetida turib, ingichka tayog'ini to'qqilatardi. Tramvay ko'rinmaydi. Ko'chani kesib o'tmoqchi. Siz nargi tomonga o'tmoqchimisiz? So'radi Mr. Bloom. Ko'r yigit javob bermadi. Uning qotgan yuzi bilinar-bilinmas qimirladi. U ishonqiramay boshini o'girdi. Siz Dawson Street'tasiz, dedi Mr. Bloom. Oldingizda Molesworth Street. Siz o'tmoqchimisiz? Hozir yo'l ochiq. Tayoq titrangancha chapga yo'naldi. Mr. Bloom o'sha yoqqa qarab, Dragoning Parish sartaroshxonasi oldida turgan Nilxonaning usti yopiq aravasini ko'rdi. O'sha uning moy surtilgan savatday sochlarini ko'ruvdim o'shanda men. Kallasi soliq ot. Aravakash Jon Long do'koniga kirib ketgan. Tomog'ini xo'llagani. Arava anavi yerda, dedi Mr. Bloom. Lekin u joydan qimirlamay turibdi. Men sizni ko'chadan o'tkazib qo'yaman. Siz Molesworth Streetga borishingiz kerakmi-di? Ha, dedi yigitcha. Janubiy Frederick Streetga. Yuring, dedi Mr. Bloom. U avaylab uning tirsagidan tutdi.
Keyin bashorat go'ylarniki kabi yumshoq qo'lini ushladi. Olg'a yetakladi. Unga bir nima desakmikin? Faqat rahimdillik qilayotganday bo'lib o'zini ko'rsatmaslik kerak. Ular so'zlariga ishonmaydilar. Juda oddiy bir so'z aytish. Yomg'ir bu yerni chetlab o'tdi. Hech bir javob yo'q. Pijagi dog'-dog'. Ovqatni tuzuq quruq eplab yeyolmasa kerak. Barcha tamlarni boshqacha tuyadi. Oldin qoshiqchada ovqatlantirishga to'g'ri kelgan. Qo'li xuddi bolanikiday. Ilgari Millining qo'li shunday edi. Sezgir. Nazarimda qo'limdan mening qandayligimni bilib oladi. Qiziq ismi bordir. Yopiq arava. Tayog'i otning oyog'iga tegmasa bas. Og'ir yuk tortgan jonivor mayli dam olsin. Ana shunday. Hammasi joyida. Buqani ortidan, otni oldidan o't. Rahmat, ser. Men erkakligimni biladi ovozimdan. Joyida bo'ldimi? Endi birinchi qayilish chapga. Ko'r yigitcha tayoqchasi bilan yo'lka chetini topib, uni to'q-to'q urib yo'lida davom etdi. Mister Blum nobino qadamlar va archa gulli xilpillagan tvid kostyum ortidan borardi. Bechora yigitcha. Lekin u qanday mo'jiza bilan bildi ana u yerda yopiq arava turganini. Demak, qandaydir sezganda. Balki ularning manglaylarida ko'radigan ko'zlari bordir. Sharpa qorani his qilishar balki. Qorong'ulikdan ham qorong'iroq alla narsani, vazn va shaklni sezishar. Qiziq. Biron narsani olib qo'yilsa, u sezarmikan? Bo'shliq sezgisi. Toshlarni do'qillatib urib yurib, u Dublinni qanday g'alati bir tarzda tasavvur qilsa ekan. To'g'ri yo'ldan tayoqsiz yurib bora olarmikan? Ruhoniy bo'lishga tayyorlanayotgan odamday yuzi qonsiz va itoatgo'y. Penrose. Ana u yigitning ismi sharifi shunday. Ko'r, ular qanchadan qancha turli tuman narsalarni qila bilishadi. Barmoq bilan o'qishadi, rayerlarni sozlashadi. Biz esa ularning qandaydir aqli borligiga hayron qolamiz. Har qanday nogiron yoki bukur biz o'zimiz ham biladigan so'zni ayta qolsa, darrov bizga aqlli bo'lib tuyuladi. Albatta, boshqa hislar o'tkirlashadi. Tikishni bilishadi, savatlar to'qishadi. Odamlar ularga yordam berishlari kerak. Misol uchun men Molining tug'ilgan kuniga ishlarini solib qo'yadigan savatchi tortib qilishim mumkin. Lekin uning tikishga sira toqati yo'q. Yana jahli chiqib o'tirmasin. Ularni tag'in so'qir ham deyishadi. Ular hid bilishga ham kuchli. Har yoqdan hidlar yopiriladi. Omuqda bo'lib qorishib. Har ko'chaning o'z hidi bor. Har odamning ham hidi o'zgacha. Keyin bahor, yoz, hidlar. Tam bilishchi. Mayning mazasini yumuq ko'z bilan yoki tumov paytida bilib bo'lmas emish. Qorong'u yerda tamaki cheksang ham rohati unchalik tatimas ekan. Misol uchun xotinlar bilan qanday ekan-a? Agar ko'rmasang, uyati kamroq bo'ladi. Xovana Stuart instituti oldidan bir qizgina o'tib boryapti. Dimoq firoq osmonda. Ko'rib qo'ying bizni. Mana men o'zim. Barcha yaroq aslahalarim shay. Bu juda qiziq bo'lsa kerak-a, qizni ko'rmasang. Yigitchaning tasavvurida shakl, tarix haqida qandaydir tushuncha bor. Ovoz, harorat. Yigitcha qizchaga qo'llarini tekkizganda uning tarixi, domboqliklarini qarib ko'rganday bo'lishi kerak. Misol uchun uning sochlarini silaydi. Aytaylik, qizning sochi qora. Qoyil. Buni qora deylik. Keyin uning oq badanini silaydi. Buning sezgisi bo'lakchamasi. Oqlik sezgisi. Pochta. Javob yozish. Bugun ovoragarchilik ko'p.
unga 2 shilling yoki yarim kron pul jo'natsam, mendan arzimas sovg'amni qabul et. Mana qog'oz do'koni ham shu yerda. Biroz shoshmaylik. Avval o'ylab olay. Uning barmoqlari yengil va juda sekin harakat qilib, quloqning tepasidan orqaga taralgan sochlarini siladi. Yana bir marta. Ingichkadan ingichka somon parchalariday. Keyin xuddi shunday yengil ohista harakat bilan o'ng yuzining terisini silab qo'ydi. Bu yerda ham mayin tuklar o'sibdi. Unchalar silliq ham emas. Eng silliq joy qorinning pastida. Atrof kimsasiz. Faqat anov Frederick Street'ga burilyapti. Chamasi Livingstonning raqs sinflaridagi royalni sozlash uchun boryapti. Balki men shimimning tasmalarini to'g'rilab olarman. Dorinning qamoqxonasi oldidan o'ta turib, u qo'lini shimi bilan nimchasining orasiga tez tiqdi-da, ko'ylagini biroz ko'tarib, qornining andak qavatlangan terisiga teginib paypasladi. Lekin men bilaman-ku. Axir u oqsh sariq. Mabodo qorong'uda bo'lsa nima bo'larkin? Ko'rish kerak. U qo'lini chiqarib, kiyimlarini to'g'riladi. Sho'rlik. Hali og'zidan sut ketmagan. Bu yomon. Juda yomon. Ko'zi ko'rmaydigan odamning tushlari qanday bo'larkin? Uning uchun hayot uyqu. Sen shunday tug'ilgan esang, adolat qayda o'zi? Nyu-Yorkda dengiz sayohati paytida qanchadan qancha xotinlar va bolalar yonib cho'kib ketdi hammasi. Gekatomba. Bu baxtsiz tole o'tmuş hayotingda sodir etilmiş gunohlarning o'tishi, ko'chirish, metampsixoz, metin popsa oz. Yo xudoyim, xudoyim. Xudoyim, albatta juda achinarli, ammo qandaydir nimadir borki, ularga haqiqiy ma'noda yaqinlashib bo'lmaydi. Ser Frederik Folkiner masonlar binosiga kirib ketyapti. Xuddi Troy kabi jiddiy. Erlsford terrasdagi uyida to'yib nonushta qilib olgan. Eski sudya og'aynilari bilan birga shisha bo'shatishgan. Sudlar va ko'chma sessiyalarning tarixlari Ko'k mundirliklar maktabining latifalari. Men uni 10 yilga kesdim. Menimcha u boya ichgan sharobimdan ichib ko'rsa, toza aftini burishtirardi. Ularga firmalarning vino omborlaridan olib chiqishadi. Shishalarni g'ubor bosgan, har biriga solingan yili ko'rsatilgan. Sudning adolatda nima deganda, uning o'z tushunchasi bor. Yaxshi niyatli mo'ysafet. Politsiya ma'lumotlarida ishlar tiqilib yotibdi. O'zlari uchun foizini oshirishadi. Arzir-arzimas narsalardan jinoyatlar yasashadi. U esa bunaqa ishlarning barini o'zlariga qaytaradi. Sudqorlarni dodini beradi. Ruvim jeni butunlay balchiqqa qorishtirib tashladi. Uning jazzasi shu hamon iflos juhud deb aytgandan keyin. Sudlarda hokimiyat katta. Yasama soch kiygan janjalkash qari chollar o'qrayib qaraydi. Xudoning rahmi kelsin shirin joningga. Qara. Afisha. Mayras xayr saxovat bozori. General gubernator hazrat oliylari. 16-da. Demak, bugun. Mercer kasalxonasiga yordam. Missiyaning ilk ijrosi mana shu kasalxonaga yordam tariqasida bo'lgan edi. Ha. Gendel. Balki u yerga borish kerakdir. Bulls Bridge. Ključiga kirib o'tish. Yo'q. Unga tiqilinch qilish kerak emas. Munosabatlar buzilishi mumkin. Kirayotganda tanishlardan birontasi yo'l qilib qolsa ehtimol. Mr. Bloom Kilder Streetga chiqdi. Birinchi galda shu yerga. Kutubxonaga. Poxol shlepa oftobda yiltirab ketdi. Qo'ng'iz nusqa poyavzal. Manjetli shim. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Yuragi andak xapriqdi. O'nga. Muzey. Ilohalar. U o'nga burildi.
aniqmi? Ishonchim komil. Qaramayman. Yuzim sharobdan qizargan. Menga nima bo'ldi? Tez yurdim chog'i. Ha, xuddi o'zi. Qadamlab. Qarama. Qarama deyman. Yur, yuraver. U muzey darvozasiga katta lekin ishonchsiz qadamlar bilan yaqinlasharkan boshini ko'tardi. Ko'rkam bino. Sir Thomas Zinning loyihasi bo'yicha qurilgan. U orqamdan kelmayaptimi? Balki meni payqamagandir. Ko'ziga quyosh tik tushib turibdi. U qisqa-qisqa xarsillaganday nafas ola boshladi. Tezroq, muzdek sovuq haykallar. U yoq tinch. Yana bir daqiqa va men qutuldim. Yo'q. U meni ko'rmadi. Ikkidan so'ng darvoza yonida yuragim urib ketdi. Uning ko'z qorachiqlari qisqarib, toshdagi pushti jingalak izlariga tikilardi. Sir Thomas Zinn grek me'morchiligi vakili edi. Nimadir izlayman men. Qo'lini shoshilinch cho'ntagiga tez suqdi. Olib, shundoq o'qidi. Agendat netayim. Qayerga ketyapman? Tashvishla boqib. Tezgina yana agendatni joyiga qo'ydi. Xonim tushdan keyin degan. Men uni qidirayapman. Ha, uni. Barcha cho'ntaklaringni qara. Ro'molcha. Freeman. Qayoqqa ketyapman? Eh, ha ya. Shimimda bir dona kartoshka. Hamyon. Qayga? Jadalla. Tinchlan. Yana bir zum. Qanday uryapti ya yuragim? Timirskilangan qo'l o'sha qayerga qo'ydim shimning cho'ntagidan sovun bo'lagini topib oldi. Lasion olish kerak. Isib ketibdi, qog'ozi yopishib qolibdi. Aha, sovun shu yerda. Men ham. Darvoza. Qutuldim.